55 nafar o'quvchi o'qib va eshitib tushunish bo'yicha o'z bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Chet tillariga e'tibor va uni o'rganishga bo'lgan sa'y-harakatlar yurtimizda izchillik bilan davom etmoqda. Bizni akademik litseyimizda ichki ishlar akademik litsey bilan hamkorlikda Qashqadaryo viloyat xorijiy tillarni o'rganish agentligi vakilligi tomonidan nemis tili fanidan olimpiada o'tkazilmoqda. Bu keyingi yillarda respublikamizda xorijiy tillarni o'rganish bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirildi. Xususan bizning akademik litseyimizda 2013 yildan boshlab Germaniyaning Goethe instituti bilan birgalikda PASH, ya'ni maktablar kelajak hamkorligi dasturi asosida ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Xorijiy tillarni ommalashtirish agentligi Qashqadaryo viloyat hududi vakilligi tomonidan Qarshi Nuriston akademik va ichki ishlar litseyi o'quvchilari ishtirokida nemis tili fanidan musobaqa tashkil etildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzurida tashkil etilgan xorijiy tillarni o'rganish ommalashtirish agentligi tashkil etilishini bir yaqqol misol sifatida ko'rishimiz mumkin. Agentligimiz tashkil etilganligiga qisqa muddat bo'lishiga qaramasdan anchagina ko'zga ko'rinarli ishlar amalga oshirdik. Bu xalq ta'limi tizimida, oliy o'rta maxsus tizimidagi o'quvchi va o'qituvchilar o'rtasida turli xil ko'rik tanlovlar, olimpiadalar o'tkazdik. G'oliblarni esa Yevropaning Fransiya, Germaniya hamda Buyuk Britaniya davlatlarida malaka oshirish kurslariga ham hatto davlat tomonidan 100% qoplangan kurslarga, malaka oshirish kurslariga bo'lib kelishda katta hissa qo'shib keldik. Tadbirda biz eshitib tushunish va tinglab tushunish kabi mavzularda o'z bilimlarimizni sinab ko'rdik. Bunda yaxshi natijalarga erishganmiz deb umiddamiz. Bugungi kunda ham nemis tilini rivoji katta bo'lmoqda. Yurtboshimiz katta e'tiborga qaratilyapti. Biz bundan xursandmiz. Tadbir so'ngida g'olib bo'lgan o'quvchilarga agentlik tomonidan diplom va esdalik sovg'alari topshirildi.